Assalomu alaykum, hurmatli magazinchilar, charchamasdan ishlayapsizmi? Issiqlarda bozorlarga borib, mana bunga o'xshagan salqin salqin ichimliklarni olib kelyapsizlar. Undan ko'ra bizga murojaat qiling. Biz sizni magaziningizgacha yetkazib beramiz. Kimga agar shunaqa suvlar zarur bo'lsa magaziniga, bizga murojaat qiling. Biz sizni magaziningizgacha yetkazib beramiz. Bozor narxida, hamyonbop narxda. Доставка si bepul. Kimga zarur bo'lsa, pastki raqamlarga murojaat qiling. Отписка va laykni unutmang. Отписка bo'lsa, bonuslari ham bor. Go va layk. Albatta, tog'ni uchidan tashqari mahallaning ichigacha olib kirib beramiz. Haydang. Biz tovarlarni olib kelamiz, qo'yamiz. Biz mijozga har bittasiga bitta-bitta tushirganimizda isbotlab ko'rsatib beramiz. Va hammasi tayyor bo'ldi.